Assalomu alaykum. Haftaning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti bilan ekraningizda hafta dayjesti. Ushbu hafta davomida barchaning nigohi, diqqat-e'tibori Rafahga bo'lgan hujumlar va Putinning O'zbekistonga tashrifida bo'ldi. Tashrifining daragi rasmiy ma'lumotlardan ham avval maksimal obodonlashtirilib, epaqaga keltirilgan Toshkent ko'chalaridan ma'lum bo'lgan Putin 26 may yakshanba kuni Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldi. Oliy martabali mehmonni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning shaxsan o'zi kutib oldi. Putin Rossiya prezidenti sifatida qayta saylanganidan so'ng ilk xorijiy tashrifi sifatida O'zbekistonga kelishni rejalashtirgan edi. Ammo u yo'l-yo'lakay Xitoy va Belarusda ham bo'lishga ulgurdi. Tashrifning asosiy tadbirlari 27 may haftaning ilk kunidan boshlandi. Ilk manzil Ko'ksaroy qarorgohi. U yerda avval Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinni rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Muzokaralar boshlanishidan avval ikki davlat rahbarlari o'z delegatsiyalari a'zolarini tanishtirdi. Muzokaralar tor doiradagi suhbatdan boshlanib, kengaytirilgan tartibda davom etdi. Muzokaralar davomida turli sohalarda o'zaro hamkorlikni rivojlantirish borasida kelishuvlarga erishildi. Qo'shma kino ishlab chiqarish, sanitariya epidemiologiya sohasida hamkorlik, metrologiya sohasida texnik yordam ko'rsatish to'g'risida. 2025-26 yillarda turistlar oqimini oshirish, 2024-26 yillarda madaniyat sohasida hamkorlik bo'yicha bir qancha dasturlar tasdiqlandi. Xususan, o'zaro savdo aylanmasining barqaror surati haqida so'z bordi. So'nggi 7 yilda u 2.5 barobar oshdi. Tomonlar yangi maqsadli ko'rsatkichga yaqin istiqbolda savdo hajmini 30 milliard dollarga yetkazishga kelishib olishdi. Ushbu vazifani amalga oshirishga ko'maklashish uchun Rossiyada O'zbekistonning to'laqonli savdo vakolatxonasi tashkil etiladi. Muzokaralar mavzusidan migratsiya ham chetda qolmadi. Unda Rossiya prezidenti Vladimir Putin mamlakat hukumati O'zbekiston fuqarolari uchun Rossiya Federatsiyasida munosib mehnat sharoitlarini ta'minlash uchun barcha imkoniyatlarni ishga solishga va'da berdi. Rossiyada milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi yashab, mehnat qilmoqda. Biz ular Rossiya iqtisodiyotini, ayniqsa qurilish, uy-joy kommunal xo'jaligi, transport va logistika kabi jadal rivojlanayotgan tarmoqlarni rivojlantirishga qo'shayotgan salmoqli hissasini yuksak qadrlaymiz, deydi Putin. Qolaversa, yetakchi korxonalarning qo'shma loyihalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida tomonlar O'zbekistonda Bauman nomidagi Moskva texnika universiteti va butun Rossiya tashqi savdo akademiyasi filiallarini ochish bo'yicha kelishuvlarga erishishdi. Muzokaralar yakunida Putin O'zbekiston iqtisodiyotining barqarorligi, Rossiya gaziga bog'liqligini aytdi. Strategik yo'nalish energetika. Mamlakatimiz O'zbekiston iqtisodiyotini ishonchli va qulay shartlarda uglevodorod yoqilg'isi bilan ta'minlab, bu orqali energiyani ko'p talab qiluvchi tarmoqlar, qishloq xo'jaligi, shuningdek, davlat sektorining barqaror ishlashiga ko'maklashmoqda, deydi Putin. Shuningdek, Mirziyoyev va Putin rus tili bo'yicha ishlarni faollashtirishga kelishib oldi. Tomonlar O'zbekistonda rus tili va rus tilidagi fanlarni o'qitish sifatini oshirish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishda davom etadi, deyiladi bayonotda. Bundan tashqari, ushbu yo'nalishda akademik va ilmiy almashinuvni rivojlantirish uchun o'rta ta'lim tizimlari uchun ixtisoslashtirilgan pedagog kadrlar tayyorlash bo'yicha hamkorlikni kuchaytirish rejalashtirilgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'zbekistonlik mavqedoshi Shavkat Mirziyoyev bilan muzokaralar yakunlari bo'yicha O'zbekiston qo'llarida rossiyalik mutaxassislar tomonidan ikkita akkumulyator elektr stansiyasi qurishini ma'lum qildi. Aytilishicha, tuzilmalar Markaziy Osiyo Respublikasining energiya balansini tenglashtirishga yordam beradi. Bundan tashqari, uchrashuv chog'ida prezident Shavkat Mirziyoyev yangi Toshkent ko'chalaridan biriga Rossiya Federatsiyasining madaniy poytaxti bo'lmish Sankt-Peterburg sharafiga nom berish qarori haqida gapirgan. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin esa bunga ajoyib, u eng go'zali bo'ladi deb javob bergan. Sankt-Peterburg gubernatori Aleksandr Beglov ham bu fikrga ijobiy munosabat bildirib, bu qaror Sankt-Peterburg uchun katta sharaf va do'stona munosabatlar ramzi hisoblanishini aytgan.
O'zbekiston Rossiya sammiti doirasida prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Vladimir Putin Toshkent shahridagi G'alaba bog'i yodgorlik majmuasiga ham tashrif buyurdi. Bu yerga tashrif davomida O'zbekiston va Rossiya prezidentlari halok bo'lgan askarlarning xotirasini yodga oldi va urush dastidan 5 nafar o'g'lidan ayrilgan Zulfiya Ayazokirova xotirasiga o'rnatilgan matonat madhiyasi yodgorligi poyiga gulchambar qo'ydi. Uchrashuvlar davomida Putin jurnalistlarga nega aynan O'zbekiston unda qiziqish uyg'otganini ham ochiqladi. Putinga ko'ra, O'zbekiston o'zining rivojlanish sur'ati va siyosiy barqarorligi bilan Rossiya sarmoyasi uchun qiziqish uyg'otadi. O'zbekiston munosabatlarni rivojlantirish nuqtai nazaridan Rossiya uchun haqiqatdan ham katta qiziqish uyg'otmoqda. O'zbekiston prezidenti yetarlicha samarali boshqaruv tizimi va o'sib borayotgan iqtisodiy modelni barpo etishga muvaffaq bo'ldi. O'zbekistonda yalpi ichki mahsulotning o'sishi yiliga 6%ni tashkil etadi, deydi Putin. Shuningdek, u O'zbekiston bugungi kunda sobiq Sovet Ittifoqining Rossiyadan keyin eng ko'p aholisi bo'lgan davlat ekanini ham eslatib o'tdi. Aslida 2 kunga rejalashtirilgan Rossiya prezidenti Vladimir Putinning O'zbekistonga tashrifi 3 kunga cho'zildi va O'zbekiston prezidenti uni o'z uyiga taklif qildi. Bu haqda Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qilgan. Kechasi ikkalasi ertalab soat 3 gacha gaplashganini bilaman. Darhaqiqat O'zbekiston prezidenti Rossiya prezidentini o'z yashayotgan uyiga taklif qilgan. Ya'ni bu mutlaqo ishonchli muloqot. Shunday haqiqiy shaxsiy do'stlik, deydi Peskov. Uning so'zlariga ko'ra, prezidentlar yarim shaxsiy, yarim ishchi nonushtani birga qilishga qaror qilgan va aeroportga ketishdan oldin birga nonushta qilgan. Peskov Vladimir Putinning O'zbekistonga davlat tashrifi rejalashtirilgan 2 kun o'rniga 3 kunga to'g'ri kelganining sababini ham tushuntirishga urindi. Birinchi navbatda ehtimol ikki tomonlama munosabatlar hajmi. Kun tartibi shu qadar mazmunli, shu qadar aniq, keng qamrovliki, u davlat rahbarlaridan juda batafsil o'rganishni talab qiladi. Bu Rossiya delegatsiyasining misli ko'rilmagan darajada katta tarkibini ham tushuntiradi va bu ham juda yaxshi shaxsiy munosabatlar ustiga qo'yilgan. Shuning uchun bu yerda hamma narsa birlashadi va shuning uchun men bu yerda uzoq vaqtdan beri bo'ldim. Ammo yana takrorlayman, bu behuda emas. Bu mutlaqo amaliy ahamiyatga ega, degan Peskov. 28 mayga kelib, Vladimir Putin O'zbekistonga 3 kunlik tashrifdan so'ng Moskvaga uchib ketdi. Toshkent xalqaro aeroportida prezident Vladimir Putinni O'zbekiston rahbari Shavkat Mirziyoyev kuzatib qo'ydi. Davlat rahbarlari samimiy xayrlashdi. O'z makoniga yetib olgan Putin Rossiyadan turib O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga telegramma yo'llagan. Unda mamlakatga davlat tashrifi chog'ida o'ziga va Rossiya delegatsiyasiga ko'rsatilgan qabul va mehmondo'stlik uchun minnatdorlik bildirgan. Shuningdek, Putin muzokaralar Rossiya-O'zbekiston strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini rivojlantirishga xizmat qilishiga ishonch bildirgan. Uning so'zlariga ko'ra, erishilgan kelishuvlar turli sohalarda o'zaro manfaatli qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar ochadi. All eyes on Rafah. Hammaning ko'zi Rafahda. Ijtimoiy tarmoqlarda bor barchaning shioriga aylangan bu so'zlar bejiz emas. Haftaning ilk kunidan Isroilning Rafahga hujumi haqida xabarlar tarqaldi. Unga ko'ra, Isroil armiyasi G'azodagi Rafah shahriga navbatdagi raketa zarbasi yo'lladi. Oqibatda kamida 45 kishi halok bo'lgani xabar qilindi. Hamas nazoratidagi G'azo sog'liqni saqlash vazirligi raketa zarbasi oqibatida vafot etgan 45 kishining 23 nafari ayollar va bolalar bo'lgani, ya'ni 249 nafar falastinliklar yaralanganini xabar qilgan. Rafah g'azoliklar jon saqlayotgan bo'lg'adagi oxirgi shahar bo'lib turgandi. Bu shahar asosan qochoqlar lagerlari va palatkalardan iborat. Isroil raketasi qochoqlar lageri hududiga borib tushgan. Isroil mudofa armiyasi uni qonuniy nishon deb atagan va zarbaga uchragan obyekt Hamasga tegishli bo'lganiga ishonch bildirgan. Zarba xalqaro huquqqa mos tarzda aniq nishonga uruvchi o'q dori yordamida kerakli razvedka ma'lumoti asosida amalga oshirilgan. Bu hududdan Hamas foydalangani aniq, deyiladi Isroil mudofa armiyasi bayonotida. Al Jazeera voqea guvohlariga tayanib yozishicha, kamida 8ta raketa yakshanba kuni mahalliy vaqt bilan soat 8:45 atrofida lager hududiga borib tushgan.
Wafa News axborot agentligi Falastin Qizil yarim oy tashkilotiga asoslanib, qurbonlarning aksari Tal as-Sulton hududidagi palatkalarda tiriklayin yonib ketganini yozgan. Isroil harbiy prokurori Tomer Yerushalmi Rafahga amalga oshirilgan bu raketa zarbalari jiddiy o'rganilayotganini aytdi. Prokurorga ko'ra, zarba oqibatida urushga aloqador bo'lmagan odamlar jabrlangani aniqlansa, Isroil mudofa armiyasi qattiq pushaymon bo'ladi. Jabrlanganlardan biri davolanish uchun Kuvayt homiylik qilayotgan kasalxonaga olib borilgan. U jurnalistlar bilan suhbatda palatkalar va odamlar yonib ketayotganini ko'rganini aytgan. Uning so'zlarini Al Jazeera keltirgan. Fransiya prezidenti Makron birinchilardan bo'lib Isroilning Rafahga hujumini qoralab chiqdi. Rafahda ko'plab odamlar o'limiga sabab bo'lgan Isroil hujumidan g'azabdaman. Bu operatsiya to'xtashi kerak. G'azoda tinch aholi uchun xavfsiz joyning o'zi qolmadi. O't ochishni to'xtatish va xalqaro huquqqa amal qilishga chaqiraman, dedi Fransiya yetakchisi. Shu o'rinda Makron urush boshlanganidan buyon Isroilning harakatlarini tanqid qilib kelishini ham ta'kidlash kerak. Qatar Tashqi ishlar vazirligi Rafahga hujumni keskin qoralab, bu hujum sabab Qatar, AQSh va Misr bir necha oydan buyon olib borayotgan tinchlik muzokaralari chippakka chiqishi mumkinligidan xavotir bildirdi. Ispaniya Tashqi ishlar vaziri Jose Manuel Albares Rafahga hujumni Falastindagi tinch aholi uchun yana bir azobli kun deb atadi. Ispan diplomati hujum xalqaro jinoyat sudi Isroilga Rafahdagi operatsiyani to'xtatishni buyurganidan keyin sodir bo'lgani ayniqsa xavotirli ekanini qo'shimcha qilgan. Bunday joyni o'qqa tutib bo'lmaydi. Isroilni Rafahdagi operatsiyani tezda to'xtatishga chaqiramiz, dedi Irlandiya tashqi ishlar vaziri Michael Martin. U Rafahga hujumni varvarlarcha amalga oshirilgan deb atadi. Yaqindagina Falastinni davlat sifatida tan olgan Norvegiya tashqi ishlar vaziri Espen Barth Eide ham mamlakat Rafahga hujumni qoralashini ma'lum qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an ham Isroilning G'azo sektori janubidagi Rafah shahridagi qochqinlar lageriga uyushtirilgan hujumni qoralab, Yahudi davlati bosh vaziri Binyamin Netanyahuni Adolf Gitlerga qiyosladi. Hozirgacha 36 mingdan ortiq falastinlik birodarimizni shahid qilgan genotsid qotillari kecha xavfsiz hudud deb e'lon qilingan Rafahdagi qochqinlar lagerida tinch aholining ustiga raketa va bomba yog'dirdi. Xalqaro sudning hujumlarni to'xtatish chaqirig'idan keyin sodir bo'lgan bu qirg'in terror davlatining qonli va xoin yuzini yana bir bor oshkor qildi. Netanyahu va uning qotillik tarmog'i Falastin xalqining qahramonona qarshiligini sindira olmay, burchakda yiqilib talvasiga tushmoqda va ko'proq qon to'kish orqali siyosiy umrini uzaytirishga harakat qilmoqda. Turkiya o'laroq insoniylikdan zarra ham bo'lmagan bu qotillar bu vahshiyliklariga hisob berish uchun qo'limizdan kelganini qilamiz. Alloh Falastin xalqiga va g'azolik birodarlarimizga yordam bersin. Begunoh insonlarni, jumladan go'daklarni, bolalarni, ayollarni, keksalarni, tinch aholini o'ldirganlarni Allohim qahhor nomi hurmati baxtsiz qilsin, deydi Turkiya rahbari. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres zarbani qoralab, zo'ravonliklarni to'xtatishga chaqirdi. Men bu halokatli mojaroda boshpana izlayotgan ko'p sonli begunoh fuqarolarning o'limiga olib kelgan Isroilning harakatlarini qoralayman. Bu dahshat to'xtatilishi kerak, deb yozdi u X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida. Kuba prezidenti Miguel Díaz Canel ham hujumni qoralab, Isroilni Rafahda odamlarni tiriklayin yoqib yuborganlikda aybladi. Bu haqda u ham X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida yozdi. Miguel Díaz Canel xalqaro hamjamiyatni Falastinga qarshi davom etayotgan qon to'kilishini to'xtatish uchun chora ko'rishga chaqirdi. Rafahdagi vayron qilingan lagerlar insoniyatga qarshi qilingan eng katta vahshiylikdir. Genotsid to'xtatilishi uchun yana qancha odam o'lishi kerak? Kuba Isroilni qoralaydi va Falastin bilan birdamlikni kuchaytirishga chaqiradi, deydi prezident. Kolumbiya prezidenti Gustavo Petro ham Birlashgan Millatlar tashkilotini G'azo sektoriga tinchlikparvar kuchlarni yuborish uchun aniq chora ko'rishga chaqirdi. Bu haqda u X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida yozdi. G'azoda tinchlikparvar kuchlarni joylashtirishdan boshqa muqobil yo'l yo'q. Kolumbiya bu kuchlar tarkibiga kiradi, deydi davlat rahbari.
Ushbu hujumdan so'ng Petro o'zining shaxsiy sahifasida Isroilni qoralovchi va Falastinni qo'llab-quvvatlovchi mazmundagi xabarlarni chop etdi. Xususan prezident 28 may kuni e'lon qilingan postida Isroilning Rafahdagi ommaviy qotilliklar davom etayotganiga e'tibor qaratgan. Ma'lumot o'rnida Kolumbiya G'azo sektorida Falastin xalqiga qarshi davom etayotgan hujumlar fonida 3 may kuni Isroil bilan diplomatik munosabatlarni uzganini rasman e'lon qilgan. Falastinliklarning dardi butun dunyoning dardiga aylandi. Asli alban bo'lgan britaniyalik qo'shiqchi Dua Lipa ham muxlislarini G'azo xalqi bilan birdamlik ko'rsatishga chaqirdi. U 88 milliondan ortiq obunachi kuzatadigan Instagramdagi sahifasida post qoldirdi. All eyes on Rafah. Hamma ko'zlar Rafahda hashtagi bilan hikoyalar bo'limidagi postda Lipa shunday dedi. Bolalarni tiriklayin yoqib yuborilishini hech qachon oqlab bo'lmaydi. Bunga biror sabab bo'lishi mumkin emas. Butun dunyo Isroil genotsidini to'xtatish uchun safarbar qilinmoqda. Shuningdek, Lipa G'azoda doimiy o't ochishni to'xtatishga chaqirdi. Amerika Qo'shma Shtatlari ma'muriyati esa Rafahdagi chodir lagerida o'nlab falastinliklarning o'limiga sabab bo'lgan Isroil mudofa kuchlarining zarbasi AQSh prezidenti Jo Baydenning qizil chizig'ini buzgan yoki yo'qligini tekshirmoqda. Bu haqda Axios portali o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Portalga ko'ra, Rafahda zarba berish Baydenga Isroilning G'azo sektoridagi harakatlarga nisbatan siyosatini o'zgartirish uchun siyosiy bosimni kuchaytirishi mumkin. Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu esa o'nlab falastinliklarning o'limiga sabab bo'lgan Rafah qochqinlar lageriga uyushtirilgan havo hujumi xalqaro miqyosda qoralanayotgan bir paytda Hamasga qarshi urushni davom ettirishga va'da berdi. Bu haqda u Isroil parlamentida so'z ochdi. Netanyahu zarba fojiali baxtsiz hodisa ekanligini aytgan holda barcha maqsadlarga erishilmaguncha urushni tugatish niyatida emasligini qo'shimcha qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Isroil tinch aholini himoya qilish uchun barcha mumkin bo'lgan ehtiyot choralarini ko'rib, mojaroga aloqador bo'lmaganlarga zarar yetkazmaslik uchun harakat qilmoqda. Rafahda biz millionlab aholini evakuatsiya qildik, ammo harakatlarimizga qaramay kecha fojiali voqea sodir bo'ldi, dedi Netanyahu. G'azo sog'liqni saqlash vazirligi Rafahdagi qochqinlar lageriga uyushtirilgan hujumda 45 kishi halok bo'lganini ma'lum qilgan. Biz ushbu hodisani tekshiramiz va xulosa chiqaramiz, chunki bu bizning siyosatimiz, deya qo'shimcha qildi Netanyahu. So'nggi 3 hafta ichida G'azo sektori janubidagi Rafah shahridan 1 millionga yaqin falastinlik qochib ketdi. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish va ishlar agentligining ijtimoiy tarmoqda e'lon qilingan xabarida aytiladi. Hisobotda qayd etilishicha, so'nggi 3 hafta ichida kamida 1 million falastinlik Rafahni tark etib, G'azo sektorining turli hududlariga ko'chib o'tishga majbur bo'lgan. Anklavda xavfsiz joy yo'qligi sababli borar joyi yo'q falastinliklar Isroilning davom etayotgan hujumlari tufayli boshpana izlashga majbur bo'ldi. Bundan tashqari, agentlik oziq-ovqat va suv yetishmasligiga e'tibor qaratdi. Har kuni G'azo sektoridagi falastinliklarga yordam va himoya qilish deyarli imkonsiz bo'lib qolmoqda, deyiladi tashkilot bayonotida. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rasmiylari G'azo sektorida dori-darmon va yoqilg'i zaxiralari kamayib borayotganidan ogohlantirdi. Bu haqda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti matbuot kotibi Margaret Harris Jenevada jurnalistlarga ma'lum qildi. Uning aytishicha, yordam xodimlari ko'payib borayotgan kasal va yaradorlarga hayotni saqlab qolish uchun yordam ko'rsatishga harakat qilmoqda. Biroq dori-darmon va yoqilg'i zaxiralari juda past darajada. May oyi boshida Isroilning Rafahga bostirib kirishi boshlanganidan beri qamalda qolgan shaharga faqat Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining gumanitar yordam olib ketayotgan 3 yuk mashinasi kirib kelgan, deydi u. Ma'lum qilinishicha, chegara yopilganligi sababli 60 ta Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yuk mashinasi Rafahga bora olmay, el arishda kutmoqda. Shuningdek, Xitoy rahbari Si Szinpin Isroil va Hamas harakati o'rtasidagi urushni tugatish uchun keng ko'lamli tinchlik konferensiyasi o'tkazishga chaqirdi. Bu haqda u 30 may kuni Pekinda arab davlatlari vakillari oldida qilgan chiqishida ma'lum qildi.
Yaqin Sharq rivojlanish uchun katta istiqbolga ega mintaqa, biroq unda hamon urush davom etmoqda. Urush cheksiz davom eta olmaydi. Adolat abadiy yo'qolmaydi va ikki davlat yechimini o'zboshimchalik bilan buzib bo'lmaydi, deydi Xitoy rahbari. Uning so'zlariga ko'ra, Xitoy 1967-yildagi chegaralar doirasida to'liq suverenitetga ega bo'lgan mustaqil Falastin davlatini, uning poytaxti Sharqiy Quddusni tashkil etishini, Falastinning Birlashgan Millatlar Tashkilotiga to'laqonli a'zo sifatida kirishini hamda kengroq, obro'li va samaraliroq xalqaro tinchlik konferensiyasi chaqirilishini qat'iy qo'llab-quvvatlaydi. So'nggi vaqtlarda AQSh chegarasiga yetib borayotgan o'zbekistonliklarning ko'pi ortga qaytarilmoqda. Mart oyida 100 dan ziyod fuqarolar qaytarilgandi. 2023-yilda AQSh tomoni Meksika orqali kirib kelayotganlar qabul qilinmay, deportatsiya qilinishini ma'lum qilgandi. Mazkur haftada AQShga noqonuniy kirmoqchi bo'lgan 3000 ga yaqin o'zbekistonlik qo'lga olindi. AQShning chegara bojxona xizmati 2023-yilning oktyabridan buyon AQShning Meksika bilan chegarasini noqonuniy kesib o'tgani uchun San Diegoda 2900 o'zbekistonlikni qo'lga olgan. Ular Turkiya, Ispaniya va Meksika orqali kelib, AQShga noqonuniy kirish ko'ringan. 1-oktyabrdan beri chegara bojxona xizmati faqatgina San Diego sektorida Hindistondan 8900, Turkiyadan 7800, Mauritaniyadan 4400, Vyetnamdan 3000 va Gvineyadan 5600 nafar noqonuniy muhojirni to'xtatib qolgan. Ayrim muhojirlar avvalroq Fox News telekanaliga AQShda yaxshiroq hayot izlayotganliklarini aytishgan edi. Mening ingliz tilim unchalik yaxshi emas va Qo'shma Shtatlarda hech kimni tanimayman degan edi mart oyida bir muhojir. AQShga kelganimdan keyin hammasini boshdan boshlashim kerakligini bilaman, lekin men kelajakda yaxshi hayot kechirishni va farzandlarim yaxshi ta'lim olishlarini istayman degan edi u. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimizning eng muhimlari shulardan iborat edi. Keyingi haftada ko'rishguncha salomat bo'ling.